26 iyun xalqaro giyohvandlikka qarshi kurash kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati va boshqa respublika huquqni muhofaza qilish idoralari tomonidan noqonuniy muomaladan musodara qilingan giyohvandlik vositalarini yo'q qilish bo'yicha tadbir o'tkazildi. Toshkent metallurgiya zavodining majlislar zalida boshlangan tadbirning ilk qismida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi narkotik moddalarni nazorat qilish milliy axborot tahlil markazi rahbari so'z olib, giyohvandlik muammosi nafaqat uning girdobiga tushib qolgan shaxslarning balki butun bir jamiyatdagi barcha fuqarolarning birdek muammosi ekanligini ta'kidlab o'tdi. Qolaversa yig'ilishda so'z olgan boshqa hamkor tashkilot vakillari ham yildan yilga ushbu illat bilan kurash ishlari tobora jadallashib borayotgani va izchil davom etayotganini, shuningdek bu borada respublikamizdagi barcha huquqni muhofaza qiluvchi organ vakillari tinimsiz faoliyat olib borayotganini bildirib o'tishdi. Tadbir davomida yosh bolalar tomonidan giyohvandlikka qarshi kurashish mavzusida turli rasmlar chizildi. Yig'ilishning rasmiy qismi yakunlangach, barcha qatnashchilar noqonuniy muomaladan musodara qilingan giyohvandlik vositalarini yo'q qilish jarayonida jamlandilar. 2022 yılda ichki ishlar organlari hisobotiga asosan respublika bo'yicha giyohvandlik vositalari, psixotrop moddalar va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari bilan bog'liq 8349 ta jinoyat qayd etilib, 2021 yilga nisbatan 22.8% ko'paydi. Mazkur jinoyat qilmishlarining 37% saqlash, 29% o'tkazish, 20% yetishtirish, 9% kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari bilan bog'liq, 4% esa kontrabanda jinoyatlariga to'g'ri keladi. Tadbirda ishtirok etayotgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi mintaqaviy vakili Ashita Mittal ham ushbu mavzuda o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Bugungi kunda O'zbekistonda dori vositalari bozori ma'lum ma'noda o'zgarib, uni iste'mol qilishdan kelib chiqadigan muammolar ortib borayotganini ko'rishimiz mumkin. Nafaqat opiy yoki geroin, balki metanfetamin sintetik narkotik moddalar ham O'zbekistonga kirib kelmoqda. Sintetik moddalar nafaqat ko'chada, internetda ham sotilayotgani achinarli. Shu boisdan ham kiberxavfsizlikni kuchaytirish juda muhim. O'zbekiston aholisi juda yosh. O'zbeklar 60%ga yaqin 29 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tashkil qiladi. Biz ularni to'g'ri tarbiyalashimiz, sintetik giyohvandlik moddalarini iste'mol qilishni zararini tushuntirishimiz kerak. Shuningdek, O'zbekiston hukumatidan giyohvand moddalarning noqonuniy aylanishining oldini olish va bu borada qo'shni davlatlar bilan transchegaraviy hamkorlikni mustahkamlash borasidagi muvozanatli yondashuvidan juda mamnunmiz. Aholi, ayniqsa yoshlar orasida giyohvandlik vositalarini tarqalishiga qarshi profilaktik va tezkor qidiruv tadbirlari davom etmoqda.